20 ga boryapti. 20 ekan qulog'i. Ko'zini. Orqalarini kesib. Mashalloh. Umar adreslar ham go'zal ekan. Bitta qo'yib yuboringchi, bitta yurishlarni tomosha qilaylikchi. Yo uzunligini ko'rib qo'yaylik, bitta uzunligini qo'zini. Shunchi. Akalar, qo'zichoq uzunligi. To'g'ri qo'yayotgandingiz. Наоборот ekan. O'zini uzunligi, akalar, почти 90 ga boryapti janivor. Qoyili. Bitta bo'yini ko'rib qo'yaylikchi. 3 oylik qo'zi, akalar, toza rashan, hozir enasini ham ko'rasizlar. Yo'q, bu Bitta bo'yini- 20-marta 3 oylik bo'ladi. 20-mayda 3 oylik. 70 dan bo'ladi janivor. Mashalloh. Qo'yib yuboravering. Ma, ma, ma. Enasi bag'da yuribdi ekan a. Xo'p, enasi toza 80likni, bolasi Karolda nimasidan chiqqan a bu? Karolni прямой o'g'li bo'lsa kerak janivor. Karolni прямой o'g'limi bu? Ha, nevarasi. Sultonni nevarasi, akalar. Bitta bo'ylarini ko'raylikchi enasini. 30 kunlik. Olib chiqing tepaga. Juda gaz. Kalla quloqlari, joylashishlari. Toza 80 liniyadan, akalar. 4 yashar sog'lig'imiz. Bo'ylari. Bo'ylari 90 ga yaqin, akalar. 85 dan baland. Uchinchi. Uzunliklari почти metr, akalar. Janovorni uzunligi metr. Karolni прямой o'g'li mana, akalar. Dumbar adreslar hamma joyida janovorda. Akalar, narxlariga keladigan bo'lsak, 4000 dollar deyapmiz ena bolamizni. Telefon qilib chiqaverasizlar, liniyalari hamma yo'g'i aniq. Zotga ishqibozchiligiga boqaman deganlarga. Bitta qo'yib yuboringchi. Tariq qo'chqorimiz narxi necha pul chiqarildi? 3000 dedingiz a? Akalar, layklarni ayamaymiz. Qoni tozalaridan so'raganlar.